Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlarga men o'zimni parrandalarimni tanishtirib chiqaman. Bu yerda bizga mana ko'rinayotgan bo'lsa, ko'rinmasa kerak. Bu yerda mana parrandalarimiz yotibdi. Tagida cho'chalar bor. Mana chiqibdi. Xudo xolisa ertaga ham bir video qilaman. Undan oldin ham bir video oldim. Shuni ham qo'yib, o'sha ham ko'rsataman sizlarga. Burimiz ochib chiqdi kecha kuni. Yani ko'rinyaptimi bolalar? Biz nechagacha yotishyapti, raddomni ko'chirdik. Kecha kuni kechqurun ochib qo'ydi o'zi. Ajoyib ranglar chiqibdi. Bu makonni oluvdik o'zi 2-3 kun. To'g'ri 2-3 hafta oldin ko'rki bo'lishdan oldin olib yurdik. Biz Xorazmdan Qimodinga qo'shmadi, o'zimiz xorozimiz bor. Eski xoroz yoshlik uchun shundan bola olayli dedik. Kötü bolalarning putida ichi tuki bor ekan putida. Tagiga tushungan bular bo'lsa yozib olinglar. O'zimiz xoroz maktab yuribdi. Bu yerda kurik tog'imiz bor edi, ko'rsataman sizlarga. Videoma vaqtida ko'rsatib ketaman. Ketdik namozni. Otasi ham metda yuribdi ekan. Ko'rsanglar bo'ladi. Mana otasini ko'ryapsizlar. Orqamizdan kelyapti odamlar. Otasi yaxshi shu yerda yotadi bu orasimiz. O'yladi orqamizdan keldi shu orasi. Orqamda aytgan, yurganda aytdim. Hozir metda kurik tog'imiz yotibdi. Yotgan bo'lsanglar, metda yotibdi. Qora shahzod chachishgan ekan. Короче, ekanimiz toza koreys qon deb oldik. Ko'ramiz. Bolalarni ham qanaqa chiqar ekan, katta yashiman. Buni oq xorozlar yo'q edi ama. Oq ketdan haydab qoldik. Buni yangi keldik. Uni tuxumlar desanglar. Katta yavrusinchi, yangi qanchiq shekli yangi bo'lsa. Qiziqqanlar bo'lsa, like, podpiskani bosib ketasizlar. Dakanlarimiz xudo xolis biznes boshladik. Dakan boqib, blogerlikdan tashqari video tortib reklama qilamiz o'zi. Shundan tashqari yana video yuzamiz. Shunday qilib olib, mikrokislar like, podpiskani bosib tursanglar bo'ldi. Yaxshi qiziqarli voqealarda tovuq nima bo'ldi, jo'jalardan katta ish jarayonlarini ham bildi. Video qilib o'tib ketamiz. Bunimizga xudo xolisa endi 1 hafta bo'ldi o'tganiga. 1 haftaga yetmadi o'zi. Inshaalloh buni ham uchib chiqqanda bir video qilib nechta qanaqa qo'shdi qo'yamiz videoga. Hozir ekanimizni xorozini ko'rgan bo'lsanglar kerak. Yosh xoroz. Xorozimiz turkman shamu chachishgan ekan. Yaxshi toza qo'llar chiqishi kerak endi. Sekin ko'paytiraylik shulardan. Sekin daromad qilamiz. O'zga blogerlar parrandasi bo'lish kerak ekan. Nima deganda ishdan charchab kelganda parrandalarga qarab bir maza qilib o'tirayotganda, o'sha ochib chiqqan bo'lsa parrandalarga damalab o'tirayotganda bizni kuzatib turinglar. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun like, podpiskani bosib qo'yasizlar. Qani ketdik.